Kamançılar! Oldun götüler! Kamançılar! Tayyorlaning! Oting! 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 Orqaga! Ular to'planishyapti. Oldinga o'tinglar, olg'a! Orqaga! Ular bilan to'qnashishga tayyorlaning. Hujumga! Umaga, u qutulib ketsa mening qutulmaganim bo'lsin. Umaga! Bilal! Rasulullah,
Asırlarını bog'lab qo'yishingizni istamayaptilar. Ularni o'rnida bo'lsak bizni albatta o'ldirishardi. Rasululloh amrlariga rioya qilishimiz kerak. Ularni bog'langan holda olib bormanglar. Ovqatingizni ular bilan baham ko'ringlar. Qaysi biri o'qish yozishni bilsa, ozod bo'lish uchun 10 ta musulmonning savodini chiqarsin. Uchun ular meni ta'qib qilishyapti. Nega ta'qib qilishyapti? Ular meni ayblashyapti. Nima? Ular bilan birga Badrda o'lib ketishim kerakmi-da? Hey Kind, men jonimni qutqarganim yo'q, balki Qurayshning boyliklarini qutqarib qoldim. Yetar. Bo'ldi, ko'zimdan yo'qolinglar. Dod faryod chekishni bas qiling. Otam, akam, amakimni esga solavermanglar. Hozir Hozir otam, akam va amakimni esga soladiganlar kerak emas. Muhammad. Ali. Hamza. Hamza. Hey, kelle keser Hamza. Seni tırnoqlarim bilan, mana shu tırnoqlarim bilan qiymalab tashlayman. Hamza. Hamza. Ey arslonlar ovchisi. Endi men seni ovlayman. Men seni o'layotganingda burdalab tashlayman. Ey otamning qotili. Men seni burdalab tashlayman. Ey akamning qotili. Men seni burda-burda qilib tashlayman. Ey amakimning qotili. O'lganingda qoningni ichaman. Qoningni ichaman. Ey Hind, bas qal. Oh-vohni yig'ishtir. Hozir dod faryod chekib o'tirishni vaqti emas. Bu safar itvoqchilarimizni chaqiramiz. Muhammadga qarshi yengilmas qo'shin tayyorlaymiz. Menga ishon. Hamza. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر
Şu Yasrib mi? Huvlab qopdi-ku. Odam xohlagan narsasini ko'tarib ketaversa bo'ladi-ya. Yangi dinlar shu mikan? Biror odam do'konini qo'riqlamayapti-yam. Ularni Alloh qo'riqlaydi. Qayerdansan? Yamandan. Makka'dan o'tdingmi? Yo'limda-ku. U yerda tunadingmi? Ha. Tuyalarim dam olguncha. Dunyoda tuyalar eng yaxshi dam oladigan joy Makka-da. Sahroda nima gaplar? Sizlar xursand bo'lmaydigan gap. Ular to'planishyapti. Qilich ko'tara oladigan har bir yigit Makka-ga qarab jo'nayapti. Bizning kuchimiz esa shu yerning o'zida. Ularga bepisand bo'lma. Ular katta kuch to'plashyapti. Makka-dagi har bir uyda nog'oralar chalinyapti. Kelmadi-ku. Xotirjam bo'l. Ertaga u eng chopqir ot mingan chavandoz bo'ladi. Davom etinglar. Habashistonlik qul. Ismi Vahshiy. Ismi jismiga monand. Seni ozod qilaman. Vazning barobarida kumush beraman. Senga ipak kiyimlar kiydiraman. Xuddi mana shunday otsang bo'ldi. Nihoyat ular kelishdi. Hozir adatlarni bilib olamiz.
Juda katta qo'shin ekan. 3000 askar, yuzlab otliqlari bor. Ularni Badrda yenggan edik. Bir yil avval shunday edi. Ular Badr uchun o'ch olishga kelishgan. Boringlar, qurollaringizni tayyorlanglar. Qonga qon, jonga jon. Bani Abdudodorga voy bo'lsin. Sho'ri qurisin. Ortga qochuvchining himoyachisiga ham voy bo'lsin. Har bir o'tkir tig' bilan uring. Bizlar Toriq qabilasining qizlarimiz. Yostiqlar ustida yuramiz. Bo'ynimizdagi durmarjondir. Belbog'imizda mushki ambardir. Bizga intilsalar, ularni quchog'imizga olamiz. Borishlarini to'shaymiz. Yoki ortga qochsalar, biz ham ulardan ajraymiz. Qayta sevmaslik bilan ajraymiz. Ana Hamza. Uni ko'ryapsanmi? Bugun omading keladi. Uboda. Ana u otliqlarning turishi menga yoqmayapti. Ularga Xolid ibn Valid sarkardalik qilyapti. Xolid? Bu yigitni ko'pdan beri kuzataman. Hamza. Rasululloh ana ularni ko'rdingmi deb so'rayaptilar. Ko'rdim, lekin ularning maqsadi nimaligini bilmayapman. Xavotir olmang. Rasululloh eng mergan kamonchilarimizdan 50tasini tog'ni ustiga joylashtirdilar. Ularga ortimizni himoya qilinglar. Bizni o'ldirishayotganini ko'rsangiz ham yordamga kelmanglar. O'lja olayotganimizni ko'rsangiz ham bizga qo'shilmanglar deb aytdilar. Zayd. Rasulullohga ayt. Biz tayyormiz. Hubal uchun! Nimani o'ylayapsiz? Ular bizdan ko'proq. Lekin iymon tufayli biz kuchliroqmiz. Ularni ko'rib turibmiz. Ular ham bizni ko'rib turishdi. Ularning ko'pligi meni cho'chita olmaydi. Rasululloh buyurgan paytda ularni ustiga tashlanamiz. Kamonchilar, tayyorlaning. Olg'a! Hujumga! Tayyorlaning. Ot! Thank you.
Hamza şahit bo'ldilar. O'ch olamiz. Qayoqqa? Joyingizga qaytinglar. Qaytinglar. Qayting dedim. Ortingizga qayting. Qayting. Ular qochyapti. Ularni tormor etdik. Bu yerda nima qilib turibmiz? O'lchadan olib qolaylik. Joyingizdan jilmang. Rasulullohning buyruqlarini buzmanglar. Qo'shinning orqa tomonini ochib qo'yasizlar. Lashkarimiz tormor etildi, ey Xolid. Hali yo'q. Rasulullah qayerdalar? O'ldirildilar deb eshitdim. Rasulullah vafot etgan bo'lsalar, sizlar ham uzot jon bergan yo'lda jon beringlar. Rasulullah o'lmaganlar. Ammani yo'llarga chorlayaptilar. Rasulullah yaralanibdilar. Toqqa! Hamma toqqa! Bu sening g'alabang, Xolid. Ular hali ham o'sha yerda. Lekin Badr uchun qasos oldik-ku. O'zini ham dinini ham yo'q qilmagunimizcha hech qanday g'alaba yo'q. Hozir unga yaqinlashsak, yonidagilar jonini ham ayamay uni himoya qilishadi. Bu bizga qimmatga tushadi. Hey Muhammad! Meni eshityapsanmi? Urushda shunday bo'ladi. Foydamizga bir kun zararimizga.
Bir kun alam chekamiz. Bir kun xursand bo'lamiz. Oliy bo'l Xubal. Rasululloh Alloh eng oliy va eng buyukdir. Bizdan o'lganlar jannatda, sizdan o'lganlar dozoqda deyaptilar. Bizning uzoyimiz bor. Sizlarning uzoyingiz yo'q. Alloh bizning hojamizdir. Sizlarning esa hojangiz yo'q. Hamza, meni eshityapsanmi? Men Utbaning qizi Hindman. Hey Hamza. Hamza. Otam, ukam va amakimni o'ldirganing esingdami? Menga o'liming kifoya qilarmikin? Yo'q, senga o'lim ham kam. Vahshiy, burdalab tashla uni. Qiymalab tashla. Jigari kerak menga. Jangni boy berishdi. Endi esa qilichni tashlab ketmonlarni olishdi. Uncha ham nodon bo'lishmasa. Mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Boshlariga musibat tushsa ham xursand bo'lishyapti. Alloh iymonimizni imtihon qilmoqda deb e'tiqod qilishyapti. Allohning yo'lida kurashayotgan emish. Ularning maqsadi Makka. Bu kechda uni qo'lga kiritishadi. Shuvarani xom sanashibdi. Ularga bepisand bo'lma. Makka ular uchun vatandan ham aziz. U haqda vahiy ham nozil bo'libdi. Bu yil borib, uni ziyorat qilishar ekan. Bu nima deganing? Qurol aslahasiz. Qurol aslahasiz? Abu Sufyon ularni sahroda yoq qirib tashlaydi-ku. Ular bizni Allohga bo'lgan iymonimiz qutqaradi deb e'tiqod qilishadi. Lekin men seni fikringa qo'shilaman. Balki ularni qirib tashlar.
Joyingizda turinglar. Sizlarni qo'rqitib qaytarib yuborishmoqchi. Ularning maqsadi shu. Salom senga. Bayatga. Rasululloh kim Allohni sevsa bayat qilish uchun daraxt ostiga kelsin deyaptilar. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Badaqiq Alloh mu'minlardan daraxt ostida senga bayat qilayotganlarida rozi bo'ldi. Bas, ularning qalblaridagini bildi. Ularga sokinlikni nozil qildi. Va yaqin fath ila mukofotladi. Yana bir muzokarachi keldi. Suhayl ibn Amr ekan. Sulh tuzishmoqchi shekilli. Muhammad. Mendan oldin sen bilan Qurayshliklar o'rtasida bitim tuzish uchun bir nechta shartlar taklif qilindi. Nima bu? Bismillahirrohmanirrohim. Men buni bilmayman. Bismik Allohumma deb yoz. Bu Allohning rasuli Muhammad tuzgan sulh ahdnomasidir. Seni Allohning rasuli deb shahodat bersak, sen bilan urushmagan bo'lar edik. Bu Muhammad ibn Abdullohning Suhayl ibn Amr bilan tuzgan ahdnomasi deb yozgan. Mana shu to'g'riroq menimcha. Shuni savzal. Muhammad va uning ashoblari bu yil Makkadan yurtlariga qaytib ketishadi. Bizning yurtimiz Makka-ku. Kelasi yil biz Makkadan chiqib turamiz. Sizlar u yerga kirib, 3 kun turasizlar. Qilichlar esa qinida bo'ladi. Rozi bo'lsangiz, 10 yil urush qilmaslikka sulh tuzamiz. Shu muddat ichida odamlar omonda bo'lishadi. Bir-birlariga urush qilishmaydi.
Üstümüzge hücum kılmaysızlar. Hayallik ham kılmaysızlar. Biz ham şunday kılamız. Kim Muhammad'nin itfakıge kirişini haklasa kiraverede? Kim Kureyş'nin itfakıge kirişini haklasa kiraverede? Aks holda bizden yok ki itfakçılarımızdan. Biror kişige. Demoqchiman ki azor bersangiz. Sulh buzilgan bo'ladi. O'ylab ko'ring. O'n yil. O'n yil tinchlik. Biz bunga muhtojmiz. Va undan foydalanamiz. Bu Rasulullohning dunyo podshohlariga yuboradigan maktublari. Ularni islomga da'vat qilmoqdalar. Rum hukmdori Xiraqilga, Fors hukmdori Kisroga, Qibtiylar hukmdori Muqaffqisga va boshqalarga. Allohning panohida yo'lga tushinglar. O'ziga ravo ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rmagunicha hech kimning iymoni mukammal bo'lmaydi. Qo'shnisi och bo'la turib, o'z qorni to'q holda uxlagan odam chin musulmon bo'lmaydi. Islom bizni mutaassiblik va johiliyat hamiyatidan xalos etadi. Alloh azza va jalla shunday marhamat qiladi. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik. Va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta Allohning huzurida eng hurmatliingiz, eng taqvodoringizdir. Robbing faqat uning o'zgagina ibodat qilishingizni va ota-onaga yaxshilik qilishni amr etdi. Ularga azor berma va ularga yaxshi so'z ayt. Ikkovlariga mehribonlik ila, hokisorlik qanotingni pastlat va Robbim Alar meni kichiklikda tarbiya qilganlaridek, ularga rahim qilgin deb ayt. Alloh taolo marhamat qiladi. Ayt, ey odamlar, badaqiq sizga Robbingizdan haq keldi. Bas, kim hidoyatga yursa, o'zi uchun hidoyat topadir. Kim zalolatga ketsa, o'z zarariga zalolat topadir. Yana bir oyatda shunday deydi. Kim oxirat hosilini istasa, unga hosilini ziyoda qilib berurmiz. Kim dunyo hosilini istasa, unga o'shandan berurmiz va unga oxiratda biron nasiba bo'lmas. Yana bir oyatda shunday deydi. Albatta, Alloh bir qavmdagi narsani toki ular o'zlaridagi narsani o'zgartirmagunlaricha o'zgartirmas. Sizga omonat bergan odamga omonatini topshiring. Sizga xiyonat qilgan kimsaga esa xiyonat qilmang. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Har biringiz mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Imom mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Kishi o'z ahliga mutasaddidir va ularga mas'uldir. Xotin erining uyiga mutasaddidir va u shunga mas'uldir. Qul hojasining mol-mulkiga mutasaddidir va u o'shanga mas'uldir. Demak, har biringiz mutasaddisiz va har biringiz qo'l ostidagilaringizga mas'ulsiz.
Yana meni olib ketish uchun keldingmi? Meni ham safingizga qo'shing deb iltimos qilib keldim. Allohdan boshqa iloh yo'q deb guvohlik beraman va Muhammad Allohning rasulidir deb guvohlik beraman. Alloh sizga qarshi urushganimni mag'firat qilsin yo Rasululloh. Xavotir olma Xolid. Islom o'zidan oldingi gunohlarni yuvib yuboradi. Alloh sizga ko'p ne'mat bergan. Lekin mana bu bo'yra yonboshingizga botib ketibdi. Ey Allohning rasuli, ruxsat bering. To'nimni to'shab bersam. Ey Xolid, Rasululloh bizga kamtarona hayot kechirishni o'rgatadilar. Zero ne'matlar o'tkinchidir. Mana shu cho'pondan boshqa narsalar ham yo'q. Uzr Rasululloh, huzurlariga mana bu zeb-ziynatlar bilan kelibman. Rasululloh, ruxsat bersalar, ularni taqdim qilsam, kambag'al musulmonlarga ulashib bersalar. Ey Xolid, qilichning musulmonlar uchun eng shafqatsiz qilichidir. Endi esa Alloh yo'lida ko'tarilgan qilich bo'lasan. Allohning madadiyla. Har qanday ish Allohga osondir. U zot o'likdan tirikni chiqargani kabi mag'lubiyatni g'alabaga aylantirishga ham qodirdir. 2 yil avval Hudaybiya sulhini mag'lubiyat deb hisoblaganidik. Endi esa insonlarning qalbida ketma-ket nusratga erishmoqdamiz. Buni bir o'ylab ko'ringa. Nima bu? Abu Sufyan! Abu Sufyan kel yaptı! Muhammad qani? Rasululloh masjiddalar. Ey Muhammad, qavming Hudaybiyadagi ahdingni buzmadi. Men ittifoqdoshlarim buzgan bitimni isloq qilish uchun kelib turibman. Ey Muhammad, nega mendan yuzingni o'giryapsan? Shoshma. Ey Muhammad, ketma. Hudaybiya ahdini mening ittifoqdoshlarim buzdi. Nega ularning gunohini bizga yuklaysan? Axir bosqin tunda bo'lgan-ku. Qanday qilib bizni ko'rmagan odam men ularni ko'rdim deydi? Shoshmang. Ey baro. Men seni hamshahariman. Ey Huzayfa, sen qaynimsan-ku. Kimdir meni eshitsin axir. Ey Abu Bakr, Umar Ali, meni himoyasiga oladigan odam yo'qmi? Axir men Qurashni sayyidiman. Makka bu menman. Men Abu Sufyonman. Bu qanaqasi? Chunki sen va'daga ham omonatga ham rioya qilmaysan. Buni qarang-a, Abu Sufyon xayrixohlik tilayapti. Lekin bu befoyda, chunki sen o'sha takabbur va o'jarligingcha qolgansan. Sen yagona Allohga ibodat qilishdan bosh tortyapsan. Sening bunchalik o'zgarganingni bilmagan ekanman. Ha.
Lekin men kufrdan iymon tomon o'zgardim. Men borib nima deyman? Yengildim deymanmi? Makkada podachi bo'lgan odamlarga? O'shaning bir erkak, ikki bola va bir ayoldan boshlangan diniga ya? Dahshat. Ha, bu din 4 kishidan boshlangan. Lekin bularning qilgan ahdiga qodir ekanini ko'rmayapsanmi? Nima uchun meni ikki shaharning ulug'ini tanlamading? Tezroq ket. Bu yerda har bir kishi seni ayblaydi. Makkaga qaytib borib, ularga olqalaringiz yo'q bo'ldi deb ayt. Alloh bilan kurashish befoyda. Qabilalar to'xtovsiz kelib turishibdi. Shomgacha 10 mingta bo'lamiz. Buncha xayolladingiz. Endi jang qilsak bo'ladi. Ularni istehkom qilib, yo'llarni to'samiz. Harakatlaringiz behuda. Uning 10 ming askari bor. Qo'rqoq. O'lsak o'lamiz, lekin Muhammad bu yerga qadam bosmaydi. Uyga ket, ey kind. Qo'rqoq. Hali sen Makkaning boshlig'imisan. O'zingga bir qara. Sinib bo'libsan-ku. Otam, ukam, amakim seni taslim bo'lsin deb olib ketishganmidi? O'zing borib o'tar o'sha uyga. Ahmoq. Ularga qarshilik qilishga kuchimiz yetmaydi. Yetmaydi. Ular baribir Makkani qaytarib olishadi. Yo'q. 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 Bugun mana shu yerda tunaymiz. Makka. Uni hatto tog'larning orasidan ham ko'rib turibman. Go'yo osmondagi yulduzlar yerga sochilgandek. Go'zal manzara. Ajabo. Nonlarini hidi kelyapti. Balki urush maqsadida kelishmagandir. Men shuni umid qilyapman. O'z uyida qon to'kishmasa kerak. Biz ularni Makkadan quvg'on qilgan edik, lekin Makka hamon qalblarda ekan. Ular bilan murosa qilishga urinib ko'raman. Meni uning oldiga olib bor. Makkani bizga topshirgani keldingmi? Noningdan menga ham bermaysanmi? Bilaman. Sizlar urush maqsadida kelgansiz. Nima maqsadda kelganing nayt? Chodirlaringizdagi gulxonlarni, ularning atrofida o'tirgan odamlarni ko'rib,
ularga qanday kuch-quvvat baxsh etganingni angladim. Ey Muhammad, agar rozi bo'lsang. Ey Abu Sufyon, yana shart qo'ymoqchimisan? Abu Sufyon, Rasulullohga nozil bo'lgan haq uchun qalbing qachon yumshaydi? Kallamda hamon shubhalar bor. Kallangni olsak, hamma shubhalaring yo'qoladi, qo'yadi. Yo'q, Xolid. Dinga majburlash yo'q. Ba'zilarga yillar kerak bo'lsa, ba'zilarga lahzalar kifoya. Alloh o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladi. Ey qora qo'l. Sendan ibrat olsa bo'ladi. Men Robbim ato etganidan boshqacha emasman. Ha. Agar olihalarimda biror yaxshilik bo'lganida, meni o'z holimga tashlab qo'yishmasdi. Men sidqi dildan qasamimni buzmagan holda o'z ixtiyorim bilan e'lon qilaman. Guvohlik beramanki, Allohdan boshqa iloh yo'q. Ey Muhammad, siz Allohning rasulisiz. Endi menga ruxsat. Bora qolay. Uylaringizga kiring. Musulmonlarning qo'shini Makkaning darvozalaridan kirib kelmoqda. Uylaringizga kiring. Musulmonlarning qo'shini Makkaning darvozalaridan kirib kelmoqda. Uylaringizga kiring. Hamma uyiga! Turmasdan kiringlar. Kir. Kiringlar, kiringlar. Tezroq, tezroq. Ko'chada turmanglar. Thank you.
Makka ahliga qo'pollik qilmanglar. Ularga yumshoq muomala qilinglar. Hech kimga yomon muomala qilmanglar. Kim darvozasini yopib olsa omonda. Kim Abu Sufyonning uyiga kirib olsa omonda. Kim Masjidul Haramga kirib olsa omonda. Ha, u va'dasiga vafo qildi. Birorta darvozani buzishmadi. U uylarni emas, qalblarni egallayapti. Haqiqiy g'alaba mana shudir. U bilan uchrashish menga og'ir. Odamlarning oldiga chiqmasak bo'lmaydi. Biz adashgan edikmi? Ha, adashgan edik. Kibru havo bizni gunohga undadi. Olihalarimiz bizdan ham nochor ekan. Ana u. Kabaga yaqinlashyapti. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Ibrohimga baytning joyini belgilab berib, menga hech narsani sherik qilma. Baytimni tavof qiluvchilar, qoyim turuvchilar hamda ruku sujud qiluvchilar uchun poklagin. Haq keldi, botil yo'qoldi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'ın nusrati ve fathı geldi. Makka müşrikleri adolatli qasosni kutib bosh egishdi. Lekin rahmat payg'ambari sallallohu alayhi va sallam ularga boraveringlar, sizlar ozodsizlar dedilar. Makka ahli adolat va yaxshilikka buyuradigan, fahsh, munkar va zulmdan qaytaradigan dinni, islomni qabul qildi. Oradan 2 yil o'tdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ilohiy omonat va risolatni yetkazgach, tez kunda robbilarga yetishlarini bildilar. Hijratning 10-chi yili, Zulhijja oyining 9-chi kuni, juma kuni, Hajj Akbar kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arofat tomon yo'l oldilar. U yerda turib odamlarni Hajjatul Vado, vidolashuv xutbasini tinglashga chaqirdilar. Ey odamlar, so'zlarimga quloq soling. Ehtimol shu yildan keyin sizlar bilan bu joyda ko'risha olmasman. Ey odamlar, albatta qoningiz va mol-u mulkingiz Robbingizga yetish kuningizga qadar ushbu kuningizning hurmati, ushbu oyingizning hurmati kabi sizlar uchun haromdir. Sizlar Robbingizning huzuriga albatta borasiz va u zot sizlardan amallaringiz haqida so'raydi. Yetkazdimmi? Kimda biror omonat bo'lsa, uni omonat bergan odamga topshirsin. Albat, har qanday ribo taqiqlangandir, lekin sarmoyangiz o'zingiznikidir. Zolim ham, mazlum ham bo'lmaysizlar. Ey odamlar, so'zlarimni tushunib yetinglar. Yetkazdimmi? Sizlarga ikki narsa qoldirdim. Agar shularga asoslangan holda amal qilsangiz, hech qachon adashmaysiz. Allohning kitobi va Rasulning sunnati. Ey odamlar, so'zlarimni tinglab, anglab yetinglar. Bilingki, musulmon musulmonning birodaridir. Musulmonlar birodarlardir. Kishiga birodari o'z ixtiyori bilan berganidan boshqa narsa halol emas. O'z-o'zingizga zulm qilmang. Allohim, yetkazdimmi? Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlarga peshin bilan asr namozlarini jam qilib o'qib bergach, ushbu oyatni o'qib berdilar. Bugungi kunda sizga diningizni mukammal qilib berdim. Sizga ne'matimni batamom qildim va sizga islomni din deb rozi bo'ldim. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Oradan 3 oy o'tib, o'sha qayg'uli kun keldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam 63 yoshda edilar. Hijratning 10-yili Rabbiyul avval oyi dushanba kuni oxir zamon payg'ambari Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam Rafiqul aloga irhlat qildilar. Madina larzaga keldi. Alloh taolo va osmon farishtalari salovat aytadigan bu zotni zamin o'z bag'riga olishiga hech kimning ishongisi kelmasdi. Biroq Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqiqatda ham vafot etgan edilar. Ana shunda Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlardan turib odamlarga shunday dedilar: "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, batahqiq Alloh barhayot zotdir." U zot sallallohu alayhi va sallam Madinadagi masjidlarida vafot etgan o'rinlariga dafn qilingunlaricha muborak jasadlari ustiga mato yopib qo'yildi. Ammo ruhlari esa boqiy risolatlari kabi abadiydir. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahoba ikromlari va ularga ergashgan zotlar risolat nurida butun insoniyatni bir kalimaga da'vat qilishda bardavom bo'ldilar. Allohdan boshqaga ibodat qilmaymiz, u zotga hech narsani sherik qilmaymiz, Allohni qo'yib bir-birimizni xudo qilib olmaymiz. Dastlab kichik bir guruh bo'lgan musulmonlarning soni ortib bordi. Bir kishidan butun bir ummatga aylandi. Bu ummat butun insoniyatni Allohning la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalimasi atrofida birlashtiracak. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta, Allohning huzurida eng hurmatliingiz eng taqvodoringizdir.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta, Allohning huzurida eng hurmatliingiz, eng taqvodoringizdir. La ilaha illalloh, inna lil maut la sakarat. لا إله إلا الله إن للموت لسكرات.